Men o'zi oddiy cho'pon oilasida dunyoga kelganman, juda ko'p marotaba aytganman. Onam oddiy uy bekasi, oilada 8 ta farzandmiz. 8 ta farzandni 3-uchinchisi oilada menman. O'sha davrni o'zini qo'shiqchilari Mamurjon Uzoqov, Tavakkal Qodirov, ayniqsa Habiba Oxunovani qo'shiqlarini otam judayam yaxshi ko'rardi. Ayniqsa o'sha Alla qo'shig'ini judayam otam yaxshi ko'rardi. Chunki otam o'sha urush paytidan keyingi qayta qurilish paytiga ketib 7 yilda kelgan ekan otam. Shunda rahmatli buvijonim shu nabiralariga alla aytar ekan. Shu butun qishloq kechasi ovoz uzoqqa ketadi-ku. Alla aytganda buvijonim ismlari Mehrixonaya bo'lgan. Mehrixonaya alla aytyapti. Butun haligi allaga butun dardlarini, o'zini, g'amlarini, anduhlarini shu bolasini endi urush hali tafti bosilmagan. Shu bolam sog'-salomat kelsin deb butun dardlarini, g'amlarini solib aytar ekan. Hamma yig'lar ekan shu. Endi haligi farzandi o'tib ketgan, kimidir turmush o'rtog'i kelmagan. Shu allani yaxshi ko'rardi otam. Shu Habiba Oxunovani allasini aytsam shu onalari esiga tusharmidi bilmayman. Bir kunda 2 marta, 3 marta aytkizitirardi menga. Dastlabki shu qalbimga bo'lgan san'at shu otam orqali o'tgan deb o'ylayman. Dastlab menga shu alibboni o'rgatgan o'qituvchim Nosirjon Mirzarahimov degan o'qituvchim bor edi. Hozir o'tib ketgan joylari jannatda bo'lsin. Shu kishidan 70 voyaga uzoq qilib turgan ustozim bo'lardi. Shu kishidan dastlabki qo'shiqlarimni o'rganganman. O'sha 71 yili 70 voyaga degan o'qituvchimdan shu Andijonim go'zal shahrim qo'shig'ini o'rganib Asakada bo'lgan san'at g'unchalari konkursida qatnashganimda shunda juri a'zolarining ichida G'ulomjon Ro'ziboyev ham bor ekan. Bu ashulani meni musiqam, mana aytganda sal ozgina bunday qilib aytding. Meni oldimga kelsang, o'zim chiroyli qilib kamchiliklarini o'rgataman degandan keyin u kishidan ham o'rgandim. 72 yili 1900 Marhabo talantlar telekonkursi bo'ldi. Shunda men ham konkursdan tashqari shu Andijonim qo'shig'ini aytdim. Shu hayot a'zolari ichida shoir Turob To'la bor ekan. Shu qizimiz agar konkursda bo'lganda men 10 ball bergan bo'lardim shu qizimizga deb menga o'sha yerda juda chiroyli bir yaxshi iliq so'zlarni aytdi. Va shundan keyin men juda ko'p shu bizning paytimizda hali svetofor degan ko'rsatuvlar bo'lardi. Shunda o'rtada bitta musiqiy nomer berardi. Shularda qatnashib, keyinchalik Kuylan yosh xonandalar konkursi bo'ldi. Shunda qatnashdim. Va shu 72-73 yili biz Andijonimizga o'sha paytni davlat rahbari Sharof Rashidov tashrif buyurdi. Qishloq xo'jalik xodimlariga bir yig'ilish bo'ldi. Keyin shu yig'ilishdan keyin, majlisdan keyin katta san'atkorlar qatorida yosh ijrochilar ham chiqib biz konsert qo'ydik. Shu joyda men shu Andijonim go'zal shahrim qo'shig'ini aytganimda juda ham bittadan nomer berilgan edi. Juda katta olqishlar olganimdan keyin shu kishi yana bitta aytsin shu qizimiz debdi. Yana bitta ashula aytdim. Aytganimdan keyin qarang, u kishi endi o'zi yozuvchi bo'lgani uchun qandaydandir bir san'atga yaqin bo'lganmi? Shu bir mehri tushgan ekan. Shu konsertdan keyin qarang, lavozimiga o'zini salohiyatiga qaramasdan ustozim bilan meni suhbatga chaqirib bu qizimiz kim bo'ladi deganda ustozim bu oddiy oilani cho'ponni qizi bu shunaqa 8 ta farzand degandan keyin u kishi aytganki o'sha paytda Italiyada bir Robertina degan 12-13 yoshli bolajon chiqqan edi biz bir film qilsak-ku shu qizimizni
bütün bir O'zbekistonga şu o'ziga jajji o'zi tengi tengdoshlarga bir o'rnak qilib ko'rsatsak shu qizimizni deb u kishi buyruq berib ketgandan keyin biz ustozim bilan bir nechta yangi qo'shiqlar ustida ish olib bordik, o'rgandik. U paytda faqat Toshkentda yozilardi ovoz. Keyin bu yerga keldim, qo'shiqlarimni yozdirdim. Şu filmni yana bir ijodkorlardan biri, buni aytib o'tmasam bo'lmaydi. Shoir Anvar Isroilov o'sha paytda musiqa redaksiyasida ishlardi, musiqa bo'limida. Shu kishi biz bilan birga yurib, shu filmni oxirigacha o'zlarining qimmatli maslahatlarini bergan va keyinimcha menga bitta estrada yo'nalishida qo'shiq yozdirib qo'yishgan ekan. Shu Hoji Murod Ibragimov bilan birgalikda filmni rejissyori. Keyin men aytolarmikanman deb cho'chidim. Endi qishloqdan kelganman, oddiy cho'pon oilasini farzandiman. Shunda Muhabbat Shamayeva kirib, Eduard Qalandarov bastalagan ekan. Bir qator ijro etib, qani men bilan qo'shilib aytingchi qizim. Muhabbat Shamayeva meni yaxshi ko'rib, voy men yoshligimni ko'rgandek bo'ldim deb yuzlarimdan ushlab shunaqa erkalatib, haligi onalarcha mehrini bergandan keyin menda jur'at paydo bo'ldi shu estrada qo'shig'ini aytishlikka. Keyin shu qo'shiqni ham yozdirdik va o'sha yili 73 yili Andijonni go'zal joylarida, Toshkentda shu filmni oldik. Juda katta mehnatlar yotadi bu filmni bunyod bo'lishida. Yürsem değmem bu teberrük izinizden ustazlar. Yürsem değmem bu teberrük izinizden ustazlar. Çünkü insanlık tabiye baktım hükmet bitipsin. İnsanlık tabiye baktım hikmet bitipsiz. Adap ile bilim aldım sözünüzden ustazlar. Adap ile bilim aldım sözünüzden ustazlar. 1974 yıl 1 yanvarda şu film ekran yüzünü gördü. 1 madde. Endi o'sha paytda yosh ijrochi bo'lmaganligi uchunmi bilmayman, yo qo'shiqlarim o'sha xalq lapar qo'shiqlariga yaqin bo'lganligi uchunmi bilmayman. Juda ham katta olqishlarga sazovor bo'lgan. Uyimizga ishonsangiz agar qoplab xatlar kelardi muxlislardan. Shu Ozarbayjonlardan, Moskvadan ham berilganda bu film. Turkmanistonlardan, Qozog'iston, Qirg'izistonlardan shunaqa xatlar kelardi. Men shu fursatdan foydalanib, shu o'tib ketgan aziz ustozlarimizni meni shunday kamol topishimda, shunaqa e'tiborga tushishimda o'zlarining mehnatlarini ayamagan, yordamlarini ayamagan aziz ustozlarimizga joylari jannatda bo'lsin deyman. Albatta, birinchi o'rinda shu Sharof Rashidovni tilga olaman. Bektosh aka Rahimovni, ustozim G'ulomjon Ro'ziboyevni, Nosirjon akani, 70 akani joylari jannatda bo'lsin. Endi hozir hayotda tirik ustozlarimga umrlari uzoq bo'lishini tilab qolaman. O'sha maktabda o'qib yurgan paytimda Mutabar opa Polvonova degan ustozim bor edi, hozir ham hayotlar. Shu darslardan ko'p qolib ketardim endi. Yo bu yoqlarga konkursga borsam, shu qolib ketgan insholarimni o'qituvchilardan iltimos qilib, shu darslar o'tkazib berardi menga o'zimga alohida. Shu o'zini farzandidek ko'rardi va yana bitta ustozim haqida gapirib o'tmasam bo'lmaydi. Asaka rayon madaniyat bo'limini boshlig'i Dilorom opa Salimova degan bir onaxon opajon bor edi. Toshkentlarga syomkalarga chaqirib qolsa, bayram dasturlari bo'lardi. Shu u opajon madaniyat uyini boshlig'i edi. O'zi tikishdan ham xabari bor edi-da. Darvoda shu qizlarini ko'ylaklarini predelka qilib kechasi bilan uxlamasdan ertalabki poyezdlarga o'zi olib chiqib, kuzatib shunaqa qilardi. Shunaqa beminnat o'zining xizmatlarini ayamagan ustozlarim bo'lardi. Anvar aka Isroilov shu 1 may
bayram dasturi bo'lardi u paytda. Shu kesen filmdan keyin baribir sendan bir yangi qo'shiq kutishadi muxlislar deb Anvar Isroilov o'zi so'z yozib shu o'sha mashhur Ma'murjon Uzoqovlarga ustoz bo'lgan, Munojat Yo'lchiyevalarning ustozlari bo'lgan Muhammadjon Mirzayev tongda miltirar shabnam degan qo'shiq yozib qo'ygan ekan. Shu qo'shiqni poyezda keldim uxlamasdan qarang. Anvar aka o'zi kutib oldi, to'g'ri Muhammadjon Mirzayevni uyiga olib bordi. Shu qo'shiqni ko'zlarim uyquda bo'lib turibdi, o'rgandim endi u kishi bir ajoyib inson edi Muhammadjon Mirzayev. Shuni gapirib shivir ovozi yo'q bo'lsa ham shivirab o'rgatdi. Qarang, studiyaga keldik. Tilash aka rahbarligidagi musiqalar bilan yozdik. Yüzden verip düşemeyim. Ağzımda şu tarağını, könlümde yolu var mı? Ağzımda şu tarağını, könlümde yolu var mı? Keyin Anvar aka yana bir odatlari bor edi. O'sha paytda meni izdoshlarim chiqdi-da keyin Malika Egamova, Malika xon, Sayyora Nazirova, dugonalarim shu Marg'uba Sobirovalar. Shularni albatta o'zini xonadoniga olib ketardi. Bu qizlar ota-onasi bizga ishonib jo'natgan. Endi hozirgi payt bilan u bizning paytimizdagi ayol ashullachilarda yer bilan osmoncha farqi bor. Bizdagi hozirgi yoshlarga bo'lgan munosabat boshqacha edi-da. Shuning uchun ota-onasi baribir bizga ishonib jo'natgan deb xonadoniga olib ketardi bizni Anvar aka. Xonadonda o'zini bolalari ko'p edi. Endi o'ylab qarasam juda oqibatli inson bo'lgan ekan. Ayollari ham juda ham bir ajoyib inson edi-da. Hech bir bu mehmonlarni nimaga olib keldingiz bu qizlarni demasida. Shu poypatak bo'lib farzandi tengi qizlarga endi mana ovqat qilib bering bularga, mana qanaqa narsa qilib bering. Hattoki ertalab sahar turib deng qarang. Ovqatlar solib qo'yardi bizga ketishimizga qarang. Ilohim, shunaqangi mehrli insonlar ko'paysin. Shunaqa mehrli insonlar ko'paysin. Paytda birov qizini uzatmoqchi bo'lsa, o'g'lini uylanmoqchi bo'lsa, shu paxta pillalari to'lgandan keyin kech kuzda ruxsat berilardi. Har bitta oilani darvozasiga yozib qo'yardi. Mana oilaga mancha paxta bir kunda bo'lish kerak derdi. O'sha film 73 yil olingan bo'lsa, yoz paytlarida olingan, paxta paytida men ham paxtaga chiqqanman. O'sha filmdan keyin juda mish-mish chiqib ketib qoldi. Shu Sanabarxonni onalari o'gay bo'lgan ekan, surma ichirgizib qo'yib, men qattiq kasal bo'lib qoldim. Chunki bizning paytimizda paxtalarga samolyotlarda dorilar chochilardi. O'tta insonni sog'lig'iga ziyon bo'ladigan paxtani bargini tushiradigan dorilar sochilardi. Tepadan ham biz shu 1-sentyabrda maktabga borardik. Shu bir kun, ikki kun o'qirdik, shu dalaga chiqib ketardik. Har bitta o'quvchini o'zini normasi bo'lardi. Shu yosh ekanman, shu haligi dori sochadigan paxtalar ochilgan bo'ladi. Shu tezroq tersamki, shu o'zimga berilgan normani bajarsamki, shu uyga ketsam degan fikr bilan, shu bitta dugonam bilan samolyot o'tganda hali g'o'zalarni ichiga bekinib olamiz. Samolyot o'tib ketgandan keyin yana teraveramiz. Shu filmim 74 yili 1 yanvarda ketgan bo'lsa, shu 15 kunlar o'tdi oradan men juda ham qattiq kasal bo'lib qoldim. Juda ham qattiq brushnoy tif bo'lib qoldim. Shu Andijon viloyatida bitta men ekanman o'sha paytda. Qarang, shu meni kasal bo'lganim shu Sharof Rashidovni ham quloqiga eshitilgan ekanda. Shu Toshkentdan doktorlar jo'natardi. Har kuni telefon qilib doktorlardan qarang. Shu o'zgarish bormi, yaxshi bo'lyaptimi deb so'rab turardi. Qarang. U paytda endi haligi bir martalik shprislar yo'q. Shu tifdan keyin endi hali yuqumli kasalliklarda yotganman-da. Keyin orqasidan sariq kasal bo'ldim. Shunaqa ancha sog'liklarim ketdi. Keyin o'sha yo'q bo'lib ketganim sabablarini aytayapman-da. Onam endi haligi filmda chiqmagan, otam chiqqanda endi. Shu gaplar chiqib ketgan. Shunaqa bo'lib juda qattiq kasal bo'lganman men. Shu paytda sochlarim qirib olingan. Shu yangi yil bazmi bo'ldi. Shu paytda O'zbekiston televideniyasini boshlig'i Shukur Burxonovning ukasi edi. Ubay Burxonov
keldi de sochlarimga parglar kigizdirib, nima qilib, shu odamlar seni o'ldi deb o'ylashyapti qizim. Deb syomkalar tugab ketgan ekan, shu mashitda dedi, odamlar o'tirgan deb his qilib shu stullarga qarab gapira aytasan. Biz montaj qivoramiz deb parglar kiyib, keyin yangi yilda chiqdim. Shu odamlar shu tirikligimni bilsin deb nima qilib. Onangiz juda xafa bo'lgan bo'lsa kerak, o'sha gapladi. Onam umrlari uzoq bo'lsin. Otam o'tib ketdi. Onam 94 ga kirdi. Hali ham bor onam endi. Hali ham bor endi. Umrlari uzoq bo'lsin. Iloyim. O'sha gaplarni eshitish og'ir bo'lgan. Og'ir bo'lgani. Siz o'zingiz o'sha paytda bir yulduzlik kasaliga chalinganmisiz? Yo'q. Shunaqa bir kasallik bo'lganmi o'sha paytda? Yo'q, yulduzlik kasaliga chalinmaganman, alhamdulillah. Agar chalinganimda paxta termasdim. Paxta termasdim. Endi qanaqadir bir qo'yingizda kibr qanaqadir hamona men zo'rman degan narsa ham paydo bo'lmaganmi? Chunki bizni o'sha yashayotgan muhitimiz, oilam, qishlog'im, bilmayman, endi haligi bu joylarning tarbiyasini olganimiz uchunmi bilmayman. Endi hozir juda ko'p bir iborani eshitib qolaman. Ko'p narsani biz zamonga to'nkaymiz, lekin yo'q, zamonga emas. U mehr oqibat insonni o'zida bo'lish kerakda, qon-qoniga singib ketish kerak. Yana bitta narsa haqida gapirgim keladi. Bizi ko'chamizda, bizi mahallamizda bitta insonnikida televizor bor edi. Shu bizi orqamizda turadigan bir o'zimi onamni ham ismi Xosiyatxon. Xosiyatxon buvini uyida televizor bo'lar edi, qarang. Bir kunda bir mahal 8dan 30 minut o'tgan paytida konsert bo'lardi. Shuni ko'rgani butun mahalla kirar edi, qarang. Bir eski haligi namati bo'lardi. Shuni solib suvlarni sepib ko'rpachalarni sop qo'yardi. Shu har kuni shu konsertni ko'rgani kirardik biz. Endi bilmayman, o'sha yulduzlik, o'sha yashayotgan muhitimmi bilmayman, sharoitimmi. Lekin hamma insonda ham o'zini bir kamchiligi bo'ladi. Balki meni o'zimni ham kamchiliklarim bor. Kamchiliksiz inson hech qachon bo'lmaydi, mukammal inson bo'lmaydi. Lekin hozirgi zamonda ham iloji boricha shu kamtar bo'lishga, insonlarni ko'ngliga hech bo'lmasa bir ozgina bo'lsa ham qo'limdan kelsa yordam berishni shirin so'z bilan. Meni qaynonamning bir chiroyli iborasi bor edi. Bug'doydan noning bo'lmasa ham bug'doydan yaxshi shirin so'zing bo'lsin deb. Biz xonadonimizga mana shu turmushga chiqqanimdan keyin juda ko'p mana xalq xizmatida yuradi. Taklif qilishib haligi insonlar o'zini topganini olib keladi, non olib keladi, bir taom pishirib keladi. Qaynonam aytardi, juda kamtar insonlar bo'lgan. Yoshlari keksa bo'lsa ham qaynotam, o'sha jo'ra buva, qaynonam, xoltojixonayalar. Har doim aytardiki, o'sha insonni ko'tarib olib kelgan bizning xonadonimizga olib kelgan narsasini dasturxon yozing bolam, birinchi o'sha narsani olib keling. U umid bilan shu narsa yoqarmikin shu insonlarga? Shu o'g'lini men bir xizmatga aytsam yo'q demasmikin degan bir ilinch bilan, umid bilan olib keladi. Dirdi shu bir taomlar pishirib, nonlar olib kelsa, shu taomlarni bir maqtab, haligi alqab, haligi kelgan insonni ko'nglini olishga harakat qilardi qaynonam. Shu ota-onamdan o'tganmi, shu keksa qaynota qaynotamdan o'tganmi. Shu endi biz mana nabiralik bo'ldik, shu nabiralarimni olib o'tirib farzandlarimga ham doim Yaratganning oldida hammamiz bir boshimiz ko'kka yetsa ham hech qachon oyog'ingiz yerdan uzilmasin. Shu juda ko'p davralarga boraman, hozir ham rasmga tushib olaylik, bir ozgina bir dastxat yozib bering deydi. Xo'jayinimlar bir joyga xizmatga boradigan bo'lsa ham shoshilib tursa ham shu 50 ta ayol bo'ladimi, 40 ta ayol bo'ladimi, shu bir chekadan shular bilan erinmasdan rasmga tushib bu yaratganga shukr aytishki, har kim bilan ham hamma ham rasmga tushaman demayapti-ku. Bir paytlar deydi, shu onam sizni juda yaxshi ko'rardi. Sizni deydi, ko'rsam deydi, bu gapni juda ko'p aytaman. Onam har doim yodimga tushadi-da deydi, onam o'tib ketgan, otam o'tib ketgan. Shu yig'lab ko'raman sizni ashulalaringizni deydi. Shunaqa deb tursa, qanday siz rasmga tushmaysiz shu inson bilan? Sabo keltir xabar quloqlarimdan bezangan gulshanimdan bog'larimdan ko'zimga surma bo'l singar tifoki mening ko'z sirgan quloqlarimdan
bağlarımdan. Juda chiroyli boshlanganda ijodingiz. Juda havasli boshlangan. O'sha o'zingiz qayta-qayta aytayapsiz, oddiy oilaning farzandiman, oddiy oilaning farzandiman. Bitta o'sha oilaga shuncha quvonch, shuncha baxt o'sha iqtidor orqasidan, san'atning orqasidan va mehnatning orqasidan kelyapti-da. Lekin keyin nimagadir jim bo'lib qoldingiz. Endi hayot singlim hali oq qoradan iboratda. O'sha yoshligimda Allohdan tarafdan berilgan o'sha baxtni barobarida menga tashvish ham keldi-da. Endi shunaqa e'tiborga tushib ketganimdan keyin u paytda ayol san'atkorlar to'yga borish u yoqda tursin, erkak san'atkorlar ham to'yga borishsa shu ishiga mayilis qilgan, anaqa hayfsan e'lon qilingan, shunaqa edi-da endi. Endi Rashidov menga juda ham ko'p imkoniyatlar berganda, bu kam ta'minlangan oila ekan deb hattoki xonadonimizga bir yashash sharoitini yaxshilaylar, bu qizimiz katta bo'lganda konservatoriyalarda o'qitamiz, bir Saodat Qobulova, Halima Nosirovalarning izdoshi bo'ladi bu qizimiz deb, hattoki o'sha paytda xalqimizda Rashidovning qizi degan bir ibora ham yurardi-da, endi xalqimizda hamma meni Rashidovning qizi deb gapirar edi. Xonadonimizga uylar solib bergan, shunaqa bo'lgan. Endi shu keyinchalik shu haligi davr taqozosi deymizmi, shu haligi bir biz O'zbekistonimizda bir paxta ishi degan narsalar bo'lib ketdi. Shundan keyin shu kishini vafotlaridan so'ng shu bizning xonadonimizga yordam sifatida, sovg'a sifatida solib berilgan xonadonda u kishi sovg'a qilgan pianinolarni kirib asta-sekinlik bilan qarang, hali o'rmonga o't ketsa, qo'l quruq baravar yonadi. Baravar yonar ekanda. Shu studiyalarga meni taklif qilishsa jo'natishmasdan, keyin endi haligi hamma meni izdoshlarim ko'payib ketganda bir shu opani kimligini hali ham bilmayman. Andijonda bir teatrda bir opa bir qandaydandir bir safar bilanmi bilmayman, bir to'ygami yo bir xizmat gastroligami Jizzaxga kelganda shu yerda bir to'yda bir kichkina qizaloq meni qo'shig'imni aytgan. Endi shu Sanoborxonam endi kichkinagina qizaloq bitta mashinani puliga kepti shu to'yga degandan keyin shu mishmish endi haligi sal mashhur bo'lgandan keyin odam juda tezda tarqab ketib qoladi-da. Shunda Hojimurod Ibrohimovga juda ko'p xatlar kelgan. Hozir filmi taqdimoti bo'ladi-ku. Hojimurod Ibrohimov menga telefon qildiki, bir kuni o'sha Asaka madaniyat uyini boshlig'i Dilorom opa Salimovaga shu juda ko'p xatlar keldi shu filmi rejissyori sifatida. Shu qiz bilan biz bir jonli uchrashsak. Shu haqiqatdan ham cho'ponni qizimi, shu qizni ko'rsak, bir filmni taqdimoti qilsak-da, shu qizni bir jo'natsangiz degandan keyin men shu opani sa'y harakatlari bilan Toshkentga keldim. Bu yerda bilimlar uyida 3 kun shu filmi taqdimoti va xalq bilan savol-javob uchrashuv bo'ldi. Shunda ham Muhammadjon Mirzayev bilan Anvar Isroilov ustozlarim bir filmdan keyin baribir xalq yangi qo'shiq kutadi deb ikkita yangi qo'shiq yozdirib qo'yishibdi Muhammadjon Mirzayevga. Onajonlar assalom degan bilan davraga kel dugonajon degan qo'shiq yozib qo'yibdi. Darroda shu qo'shiqni borib o'rgandim. Qarang, shu ustozim Anvar Isroilov, Hojimurod akalar shu bilimlar uyiga musiqachilarni olib borgan, shu yerda juda katta endi xalq sig'may ketgan endi, ur to'polong bo'lib juda chiroyli o'tgan. Shu yerda qizlar davrasi degan bir ko'rsatuv bo'lardi. Qizlar davrasi degan ko'rsatuvni rejissyor Lutfiya opa edi, Ro'ziboyeva. Shu opa meni topib kelib aytdiki, shu qizlar davrasiga ham bir chiqsangiz qizim dedi. Mayli jonim bilan opajon dedim. Shu qizlar davrasida chiqqanimdan keyin Andijonda shu opa Jizzaxga to'yga boribdi. Bu degandan keyin meni uyimga Andijon viloyatidan boshliqlar kelgan. Uyga kelgandan keyin men uyda yo'q bo'lganman. Ha, haqiqatdan bu qizimiz to'yga ketibdi, to'yga chiqib ketib qopdi degan mish-mish bo'lgandan keyin Anvar aka bilan Hojimurod aka meni poyezga solib qo'yishdi. Hattoki o'zi yolg'iz ketmasin shu qizimiz deb O'shlik Tursunboy aka degan bir san'atkor bo'ladi, g'itchakchi. Maqomda hozir farzandlari ishlashadi, qo'shiqchilar. Shu insonga meni samolyotga O'shga jo'natishdi-da, O'shdan albatta ayolingizni yoningizga olib, ota-onasiga shu qizni topshirib keling deb Anvar aka o'zi meni vokzalga olib chiqib kuzatib qo'ydi.
borsam uyda to'polon endi deng qarang. Endi dadam endi haligi cho'pon endi haligi yoniga pichoqlari osib yuradigan bir haligi cho'pon bir chapani odam deng endi. Siz qizingiz qayerlarda yuribdi? Mana biz bilmaymiz. To'yga ketibdi qizingiz. To'ylarda yuribdi ekan Jizzaxlarda. Yoshgina qizni siz qanday ota-onasiz ruxsat berdingiz degandan keyin dadam ham meni jahli chiqqan. Shu meni olib ketishdi endi hali bir jinoyat qilgan insondaqa qilib olib ketishdi. Anjonga to'g'ri viloyatga olib borishdi. Shu 3-chi sekretari rus inson ekan. Binasa-binasalar deyapti, endi men ruschani tushunmayman de, endi yig'lab turibman endi. Men to'yga bormaganman. Shunaqa bilimlar uyiga bordim men. Mana shu Dilorom opa Salimovani xabarlari bor desam, endi quloq solmaydi-da endi. Shunaqa davr ekanda. Shu svatba deganini tushunaman xolos deng. Keyin yana bitta madaniyat uyini boshlig'i bor edi shu Anjonda. Juda ham umuman gapirmang, o'chiring siz ovozingizni. Siz noshukur ko'rinmagan insonsiz siz. Mana davlatimiz rahbari sizga pianino sovg'a qilgan bo'lsa, uy sovg'a qilgan bo'lsa, siz ko'rinmalik qilib to'yga ketgansiz. Bo'ldi, o'chiring siz, sizni tinglamayman deding. Shundan endi meni qora kunlarim boshlandi deding. Shu bayram dasturlariga chaqirishadi deding. U paytlarda yangi yilda 7 noyabrda shu yo'natishmasida mana Toshkentdan sizni chaqirishyapti. Yo'q, sizni biz yo'natmaymiz. Shundan keyin endi shu hali paxta ishlari boshlanib ketdi. Rashidovni ancha haligi qoralab bir paytlarda. Shundan keyin shu uyini tortib olamiz. Uy bekorga berilgan sizlarga. Agar shu uyni da o'tiradigan bo'lsanglar, pulini to'laysizlar dedi. Endi bizning aybimiz shu uyni o'zimizning xonadonimizga sog'izdirib qo'yganimizda pochta qilamiz deyishdi, bolalar bog'chasi qilamiz deyishdi. Endi bormagan ostonam qolmadi, yordam so'rab endi. Oddiy oila uchun o'sha pulni summasini to'lash juda ham og'ir edi bizga, juda ham og'ir edi. 8 ta bolani otam endi zo'rg'a ro'zg'or tebratib shu topgan tutgan shu bizning kiyim kechagimizga-ku shu haligi qora qozonni qaynatishga yarardi xolos-da. Keyin bo'lmadi, oxiri shu to'lashga to'g'ri keldi. Shu Sharof Rashidovni o'limlaridan keyin ancha endi haligi turtqilanib, u yoqqa borib, bu yoqqa borib shuna qildim. Lekin studiyada mana shu Toshkentda ijod qilmasam ham, o'zimni soham bo'yicha o'qimasam ham, endi uni gapirsam men uchun juda og'ir hozir. Juda gap ko'p. Bitta kitob qilib yozsam arziydi, ha. Juda ko'p boshimdan ko'p ishlar o'tganda. Mayli, ular o kunlar o'tib ketdi, lekin hozir 4 ta farzandim bor, 9 ta nabiram bor. Mana yurtimiz mustaqil bo'ldi. Mana 2017-yil prezidentimiz shu san'at va madaniyatga bag'ishlangan bir selektor bo'ldi. Shunda prezidentimiz meni haqimda juda bir iliq gaplarni gapirib o'tdi-da. Shundan keyin men qaytadan dunyoga keldim, qaytadan yaraldim desam mubolag'a bo'lmaydi-da. Men bu kishiga boshim yerga yetguncha ta'zim qilaman. Ilohim baxtimizga umrlari uzoq bo'lsin. Juda ko'p sohalarda o'zgarishlar bo'lyapti. San'at sohasiga ham juda katta imkoniyatlar yaratilib berdi. Mana kechdan ko'ra hech deb mana mustaqil bo'lganimizga mana 30 yildan oshayotgan bo'lsa, har doim o'sha viloyatimizda o'tkaziriladigan Navruz bayramlarida, mustaqillik bayramlarida har doim shu oilam bilan, turmush o'rtog'im mana hammangiz bilasiz, Ilhom Jo'rayev mana bizning safimizga o'g'lim Ixlosbek Jo'rayev kelib qo'shilgan. Baholi qudrat o'zimiz ijodlarimiz bilan, yangi bir qo'shiqlarimiz bilan, duetlarimiz bilan doim qatnashib kelamiz. Bog'larda gul chechak shu bog'larda, zavqingdan jur yurak shu chog'larda. Chorlar meni gullar porlar, gulda gullar baxtimni men topdim shu yotlarda. Chorlar meni gullar porlar, gulda gullar baxtimni men topdim shu yotlarda. Shodman ko'ngil kuylab bulbul, kuylab bulbul kuylab. Yoshlik güzel güya gazel.
Ayta olmay qolgan qo'shiqlaringiz bormi? Bor, qo'shiqlarim bor. Mana shu filmda, agar bilsangiz, bitta estradni yo'nalishda bitta qo'shig'im bor. Bog'larda gul chechak shu bog'larda, zavqimdan jo'sh yurak shu chog'larda. Anvar Isroilov so'zi bilan Eduard Qalandarov musiqasi. Shu qo'shiqni bir qancha vaqt o'tgandan keyin, shu filmdan keyin Anvar aka ikkinchisini yozgan. İkincisini yozgan Eduard Qalandarov musiqa bastalagan. Bizi o'sha paytda musiqa javoni degan bir ko'rsatuv bo'lar edi. Shu yangi filmlar haqida, yangi bir asarlar haqida, yangi bir qo'shiqlar haqida so'z ketardi-da. Shunda Eduard Qalandarov bir kuni televizor ko'rib o'tirsam, shu pianino chalib keldi tong bilan, keldi tong bilan bir navo, bir navo degan shu qo'shiqni xuddi bir davomi sifatida hozir so'zlari ham aniq esimda yo'q. Shu qo'shiqni ijro etib, shu ekranga yuzlanib, Sanobarga yozdim bu qo'shiqni. Efir orqali aytdim. Efir orqali. Shu bog'larda gul chechak qo'shig'ini ikkinchisi bu. Albatta keling Sanobar, sizga o'rgataman shu qo'shiqni, xalqimizga taqdim qilamiz bu qo'shiqni. Sanobar xon uchun yozildi bu qo'shiq dedi. O'sha meni haligi Toshkentga jo'nat bilmayotgan paytlarim edi. Shu qo'shiqni men kelib ayta olmadim. Kela olmadim, shu armon bo'lib qoldi. Juda ko'p qo'shiqlarim qatorida. Keyinchalik bu qo'shiqni shu Muhabbat Shamayeva juda chiroyli qilib ijro etdi. Garchi o'zim ayta olmagan bo'lsam ham, shu qo'shiq qolib ketmaganligi uchun, xalqimizga taqdim etilganligi uchun xursand bo'ldim. Va keyinchalik bu qo'shiqni juda chiroyli qilib Ziyodaxon aytdi. Unda ham bir quvondim. Ko'pincha qo'shiqlarimni yoshlar ijro etib chiqsa, boshqa san'atkorlarni bilmadimki, men juda quvonaman. Ayniqsa muxlislarimiz, voy bir yosh qizcha sizni qo'shiqlaringizni ijro etib chiqdi, biz sizni esladik deydi. Ular qay darajada ijro etishidan qat'iy nazar, qo'shiqlarimni ijro etsa men xursand bo'laman, chunki hozirgi ba'zi bir yoshlarimiz bizni bilmaydi-da. Bizni qo'shig'imizni xalqimizga bardavom bo'lishiga ular yordam beradi. Poytaxtga kelib ijod qilish fikri tug'ilmaganmi hech qachon? Tug'ilgan, tug'ilgan. Endi qaynota qaynonalarim keksa insonlar bo'lgan. Ular 80 dan o'tgan insonlar bo'lgan. Shularni bir duosini olay degan niyat bo'ldi. Farzandlarim birin-ketin tug'ildi. Shu farzandlar tarbiyasi bilan shug'ullandim. Shularni baholi qudrat endi qanaqa ularni rozi qila oldim, qanaqa rozi qila olmadim bu yaratganga ayon. Shularni xizmatini qildim. Lekin ikkita san'atkor bitta oilada bo'lsa baribir qiyin. Uy ishlari bilan, farzandlar bilan kimdir shug'ullanish kerak. Hali chirog'ini kimdir yoqib o'tirish kerak-ku. Qaynota qaynotam o'tib ketgandan keyin kesaman bo'lardi, lekin shularni bir chiroqlari o'chmasin deb, shu qaynota qaynotamni endi farzandlari bor, xo'jayinim opalari bor, o'zim opamdan ham yaxshi ko'raman u opajonlarda. Shular kelishishadi, ketisha qarindosh urug'lar kelib turishadi. Shu bog'lanib qoldim shu yerga. Lekin turmush o'rtog'im 25 yil shu rahmatli shu Nuriddin akalar bilan O'zbekiston ansamblida ijod qildi. Bu kishini shu ishlagan kamtarinona mehnatlarini evaziga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini oldi. Shu unvonni shu turmush o'rtog'im olganida mendan baxtli inson bo'lmadi. Siz nimaga unvon olmadingiz? Endi men qayerga borsam qarayman, har doim menga shu unvon e'lon O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan, voy meni unvonim yo'q. Menga unvon e'lon qilmanglar desam ham unvon e'lon qilib yuborishadi. Shu xalqimi menga bo'lgan mehri, meni e'zozlashi 10 ta unvondan menga yaxshi deb bilaman. Kutdingizmi baribir, kutganmisiz unvon berishadi degan bir xayol? Lekin o'sha prezidentimiz meni e'tirof qilib o'tgan kunni o'zida shu film ham ekrandan tushib qolgan edi. Shu Kuyla Sanobar filmi o'sha kunni o'zida ekran yuzini ko'rdi-da va yana qaytadan. Yana qaytadan. 2017 yil men uchun juda baxtli keldi desam adashmayman. O'sha yili
mustaqilligimizga bag'ishlangan katta bayram dasturida men qatnashdim. Har yili shu konsertni ko'rganimda shu san'atkorlar bilan yurtboshimiz chiqib ko'rishganda o'zidan o'zi yuzimdan yosh oqib ketib qolardi-da ich-ichimda qaniydi men ham qatnasha olsam degan fikr bo'lardi-da. O'sha yilda o'zida men shu katta bayram dasturida qatnashdim va o'sha yilini o'zida do'stlik ordeni bilan taqdirlandim. Bu men uchun juda ham yillar o'tgandan keyin haligi nima desam bo'ladi. Armonlar kulni tagida, kulni tag-taglarida qolib ketgan qalbimdagi haligi cho'g'larim qaytadan alangalanib ketganday bo'ldi. Men o'zimni xalqimim oldida, san'atsevar xalqimim oldida o'zimni qarzdordek deb bilaman. Bularning menga bo'lgan e'tirofini, bularning menga bergan mehrini men albatta o'zimni yangi qo'shiqlarim bilan qaytargim keladi san'atsevar muxlislarimizni. San'atni ichida yurgan odam, san'atni zavqini, san'atni bir mehrini his qilgan odam sahnaga talpinadi-da, odamlarga talpinadi. Hozir o'ylab qolyapman-da, mana Munojat opa Yo'lchiyeva. Zulayho Boyxon va hammasi sizni ustozimiz deydi. Hammasi biz sizga ergashganmiz, sizni ashulangizni aytganmiz deyapti-da. Bugun ular sahnalarni to'ldirib, yondirib yurishibdi-da. Sizda mana shu jarayonlarni qabul qilayotgan, men ham shunaqa bo'lsam bo'lmasmidi degan fikrlar o'tadimi? O'tadi, o'tadi. Mendan ko'ra ko'proq onam shunaqa. Onam aytadiki, sen ham shu san'at sohasini davom etkizdirganingda, o'qiganingda bolam shu juda ko'p haligi taqdirlanganda ular Munojatxonni o'zi onam juda yaxshi ko'radi endi bizni ham yurtimiz shu taqdirlanganda qarang onani mehribonligini qarangki biz hattoki onajonlardan shu qo'ng'iroqlarimizni ham nima vaqt topa olmay shu ro'zg'ordan onam har doim shu san'atkorlar haqida bir unvonlar olsa bir yangilik bo'lsa albatta sog'ligimi farzandlarimni so'rab turib o'zi 94 ga kirdilar shu Munojatxon ayniqsa shu O'zbekiston qahramoni bo'lganda u kishi ham quvonyapti. Ham anaqa bo'lib bir armonlar bilan bolajonim, siz ham deydi shu san'at sohasidan ketganingizda siz deydi. Hasad emas bu yerda, havas qarang. Havas, havas. Havas. Shu deydi siz ham bir deydi, ha, shunaqa unvonlar olganingizda deydi. Juda ham quvongan bo'lardim deydi. Keyin yana yupatib qo'yadiki, mayliga deydi, mana deydi, turmush o'rtog'ingiz oldi, to'tta farzandingiz bor. Hali ham el ardog'idasiz bolam, mayliga unvon olmasangiz ham deydi. Xalqimiz sizni deydi, hali ham yoddan chiqarmaydi-yu deydi, qarang. Onajonim, ilohim umr uzoq bo'lsin. Yana bitta sahnaga talpinish haqida bir necha yillar oldin oradan tanaffus o'tgandan keyin shu ustozlarga bag'ishlangan bir konsert bo'ldi-da. Shu meni taklif qilishdi. Shu bolajonlar bilan, tomosha guruhi bilan ustozlar aytasiz dedi. Shu endi yillar davomida endi haligi ro'zg'or degan bolalar tashvishi bor. Har bir oilani o'zini bitta kichkina davlatchada endi bitta oila ham endi shu shung'ib ketganingizdan keyin hamma narsani unutasiz. Shu keldim, shu Turkiston saro nimasida konsert zalida repetitsiya bo'layotgan ekan. Shu turmush o'rtog'im bilan shu sahnadan mashinadan tushdim-da. Shu binoni o'zini ko'rib turib, mana ichimdan qaltiroq chiqib ketib qoldi-da men. Ha, qaltiroq chiqib ketib qolib, ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Endi uni o'zim bilaman, yaratgan biladi-da. Men aytdimki, bu hayajonda dedim. Bu binoni o'zini ko'rib dedim, men bunaqa hayajonga tushyapman dedim. Sahnada? Sahnada aytib bera olarmikanman dedim-da. Keyin bolajonlar bilan chiqdim, chiqib aytdim, juda yaxshi dedi. Borib dedi, ovoz yozish studiyasida dedi, qaytadan yozib kelinglar dedi. Shu qo'shiqni dedi. Yozdik, endi biz sizni dedi, o'zimiz dedi, bir oradan dedi, bir 15 kunlar o'tgandan keyin taklif qilamiz dedi, kelasiz dedi. Endi o'sha paytdagi meni quvonchimni ko'rsangizding endi haligi yoshim ham esimdan chiqib qoldi-da. Xuddi haligi televizorga chiqmagan odam birinchi marta haligi farzandligim ham esimdan chiqib qoldi. Oila tashvishlari ham esimdan chiqib qoldi. Bordim, o'zim men maqtanishni yomon ko'raman, shu onamga borib birinchi endi onam meni dadam katta sahnada meni ko'rish armoni bilan o'tib ketdi-da dedim. Ota onajonimga aytdim, shunaqa bolajonlar bilan chiqaman ekan dedim. Endi men sahnaga chiqmaganimga ancha yil bo'lganiga shu bitta yaxshi kostyum qilib kelsangiz chiroyli bo'lardi dedi.
bozorga bordim, kostyum tiktirdim. Endi haliga tikadigan mashinachiga ham voy chiroyli qilib tikin, shunaqa televizorda chiqmoqchiman. Ko'p yillardan beri ke dedim. Tiktirdim, nima qildim. Shu nimadir bo'ldiki, shu konsertga meni taklif qilishmadi. Nimadirki bo'ldi-da, deng qaray. Endi shu konsert bo'ldi, televizorda ko'rdim. Men aytdimki, yoshligimda shuncha to'sqinchiliklar, yaqinlarimdan to'sqinlik uchramadim, turmushga chiqdim, qaynoq-qaynotalarim, keksa insonlar bo'lsa ham gastrollarga jo'natardi. Ularni 20 kunlab, 15 kunlab o'zini yolg'iz qo'yib ketardik, bitta nabirachalarini olib kelib qo'yib. Keksa bo'lsa ham kelin bu qiz xizmatimizni qilsin demasdi. Yaqinlarim tomonidan hech qanaqa to'sqinlik uchramadim. Shu zamonlar o'tib, shuncha yildan keyin chiqsam ham nahotki shunaqa bo'ldi deb bir qandaydandir tushkunliklar bo'ldi. Keyin yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Biz o'zimizni Andijonda shu bir taqdirlash marosimi bo'ldi-ku, shu bitta varoqda menga juda ko'p yil ayoli, faol ayollar har sohada. Endi u yerda sut sog'uvchi ayolam bor, dehqon ayolam bor, o'qituvchi ayol bor. San'at korlar vakilasi sifatida meni olishdi. Endi bizda viloyatimizda juda e'tibor berishadi shunaqa tadbirlarga. Qo'shiq aytmasam ham, qarang, birinchi marotaba men shunaqangi tadbirda mehmon sifatida bir faxrli yorliq oladigan inson sifatida qatnashdim-da, qarang endi. Sana borib, shuncha ham kamdan stollar orasidan chiqib kelasizlar, yigitlar sizlarga gul beradi dedi, qarang. Shu bir hafta men repetitsiyaga qatnashdim. Shu oddiy shu gulni olib, shu maqtov yorliqni olgani qatnadim men. Nima qildim u? Nimadir bo'ldi-ku, o'sha kuni, o'sha taqdimot kuni shu ko'chada endi hozir tezliklar kamaygan, nima bo'lgan? Shu tayyorgarlikka men 5 daqiqa kech bordim. Kech bordim. Bir ayol rahbar bor edi, yosh qiz endi ham. Bo'ldi, opa chiqmaydi taqdirga, viloyat hokimini qo'lidan olmaydi dedi. Olmaydi dedi. Mayli dedim, o'tirdim. Endi men boshqa ayol bo'lganda chiqib ham ketishim mumkin edi. Mayliga chaqirib qolar degan umid bilan o'tirdim, lekin viloyat hokimi o'tirdi shu yerda. Opa meni yoparamda o'tirib turibdi-ku, opani qulog'i og'irroq bo'lib qolganmi? Men opani ism familiyasini o'qidim-ku, opa chiqmadi-ku. Kimdir kelib olib opaga olib borib berdi, opani qulog'i og'ir bo'lib qolganmi debdi. Menga buyruq bo'ldi, siz 5 daqiqa kech qoldingiz. Chiqmaysiz dedi. Endi haligi 5 qol barobar emasda hayotda endi shunaqangi insonlar ham bordi endi haligi tarozi deymiz-ku. Shuncha e'zozni evaziga, shunchalik hurmatni evaziga, balkim bu bizni hayotni qadriga yetib yashashimiz uchun ham endi har deb olqish eshitaversangiz ham, maqtov eshitaversangiz ham bir insonmizki, homs temgan banda bir havolanib ketishimiz mumkin, mag'rurlanib ketishimiz mumkin. Shunaqa insonlar balkim hayotni oq qoradan iboratligini bizga bir eslatib turish uchun ham shunaqangi insonlar ham kerakmikin deb o'ylayman-da, deng qarang endi. Yo'q, unaqa insonlar kerakdir, lekin hamma ham sizga o'xshab buni xoksorlik bilan, bu holatni kamtarlik bilan qabul qilmaydi, opa. Sizning yuragingiz juda ham boshqacha yurak ekan. Hozir yana ham bu narsaga amin bo'layapman-da. Va siz bu narsani og'ringaningizni hech kimga aytmagansiz. Shikoyat qilmadingiz. Mana shu fursatdan foydalanib aytamanki, shu oqibatli insonlar, masalan, mana shu prezidentimizdan mana shu qarorini o'qib chiqdim men. Yoshi katta san'atkorlarga alohida e'tibor bering, hurmatini joyiga qo'ying va ularga yaxshi imkoniyatlar yaratib bering degan joylari bor ekan. Shu joylarni o'qib turib ko'zlarimga yosh kelib ketdi-da. San'atkorlar kuni yo'q edi-da, mana 2 yildan beri nishonlanyapti. Bizning viloyatimiz hokimi albatta shu yoshlar qatorida bizni taklif qiladi. Bizga endi u sovg'asini gapirsam bo'lmaydi. Gap sovg'ada emas, ko'ngilda gap. Bu sovg'ada emas. Har doim bizni chaqirishga nima qiladi? O'sha nima desam bo'ladi? Shunaqangi bir tadbirlarga borsak, shunaqa bir konsert dasturlariga taklif qilib qolsa, hozirgi til bilan aytganda bir bizga bir motivatsiya bo'ladi-da, meni hali ham biz xalqqa kerak ekanmiz. Odamlarga kerak ekanmiz, biz odamlarga ozgina bo'lsa ham bir quvonch baxsh etar ekanmiz degan yashagis keladi-da, yashagis keladi. Sanobor opa,
Hozir aytingizku, yashaging keladi deyapsizku. Ko'p yashang. Uzoq yashang. Shunaqa bugungidek kamtar, kam siqim yashang va sizni qadrlaydigan, sizni yaxshi ko'radigan, sizni eshitadigan odamlar hali ko'p. Va bu narsani bir jurnalist sifatida, bir kuzatuvchi sifatida ishonch bilan aytaman. Sanobar Rahmonova esa odam ko'zlari yonib ketadi. Sanobar Rahmonova esa shu ayolning ashulalarini eshitib katta bo'lganmiz deydi-da. Bu hammaga ham nasib etmaydigan baxt. Bugun har kuni efirga chiqadiganlar bor, har kuni telegramda ko'rinadiganlar bor, Instagram, ijtimoiy tarmoqlarda har kuni yonadiganlar bor. Ular sizga o'xshab yonmagan. Ular sizga o'xshab bir qadrni, e'tiborni to'laqonli his qilmaganda. Lekin men yaxshi ko'radigan juda ko'p yosh san'atkorlar ham bor, ilohim. Omon bo'lsin. Ilohim, ustozlar izidan ketib, o'sha o'zimizning qadriyatlarimizni, maqomlarimizni joyiga qo'yib ijro etadigan yoshlarimiz ham ko'p. Bor, bor. Men muxlislarimga har doim aytaman, meni unutmasdan qalbida saqlagani uchun, shunaqa e'tirof qilganliklari uchun boshim yerga yetguncha ta'zim qilaman. Yana bir bor xalqimizga meni eslatgani uchun muhtaram yurtboshimizga o'zim cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Sog' bo'lsinlar, ilohim.